bu ozodlik radiosi assalomu alaykum bugungi dasturimizda rishtonda ikki yashar qizni zo'rlashda gumon qilingan to'qqizinchi sinf o'quvchisi qo'lga olindi nukusda ustiga qaynoq kompot to'kilgan bog'cha oshpazi kasalxonada vafot etdi andijonda navro'z bayrami tantanasi paytida 16 yoshli bola attraksiondan yiqilib o'ldi qo'lini ham qo'yib olib olayman, al deb tushib ketdi deb eshitdik. -de, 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 -de. qarshi tumani hokimi o'qituvchilarni darsni tashlab hokimiyatning xizmatiga yollaganidan shikoyat keldi m hokimni topshirig'ini qilyapman man but... navbat novbatga qo'yapmanda bir kun bir kun hukumat paxta yog'i narxini nazorat qilishdan voz kechdi bundan buyon yog' bozor narxida sotiladi ozodlikda xabarlar assalomu alaykum efirda yangiliklar bilan ahmad umar rossiyaning yoqutiston respublikasida markaziy osiyolik muhojirlarga hujum qilishda ayblanayotgan bir guruh shaxs <imles> qo'lga olingani xabar qilindi yigirmanchi mart kuni poytaxt yakutsk politsiyasi vakili ozodlik bilan suhbatda bir necha odam qo'lga olinganini aytdi ammo ular sonini ochiqlamadi yakutsk politsiyasi aholini etnik nafratga berilmaslikka chaqirmoqda o'n yettinchi mart kuni rossiya politsiyasi yigirma uch yoshdagi qirg'iziston fuqarosi o'ttiz olti yoshli ayolni olib qochib zo'rlashda ayblanib qo'lga olinganini ma'lum qilgan edi natijada yoqtiston bo'ylab muhojirlarga qarshi hujumlar ko'paydi o'n to'qqizinchi mart kuni markaziy osiyolik muhojirlar ishlatadigan bizneslar o'z eshiklarini ochmadi muhojirlar haydaydigan avtobus liniyalari faoliyati to'xtab qoldi prezident shavkat mirziyoyev jazo muddatini o'tayotgan qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan bir guruh shaxslarni afu etish to'g'risidagi farmonni imzoladi o'n to'qqizinchi mart kuni imzolangan farmonga asosan navro'z arafasida qirq to'rt nafar mahbus afu etiladi afu etilgan shaxslarning yetti nafari jazodan to'liq ozod qilinadi o'n bir nafari jazoni o'tashdan muddatdan ilgari shartli ozod qilinadi o'n ikki nafariga tayinlangan jazo yengilroq jazo bilan almashtiriladi bir so'z bilan aytganda o'ttiz nafar shaxs jazoni ijro etish muassasalaridan o'z oilalari bag'riga qaytariladi shuningdek o'n uch nafar shaxsga tayinlangan ozodlikdan mahrum etish jazosining muddatlari qisqartirildi va bir nafar shaxs qo'shimcha jazodan ozod qilindi deyiladi prezident farmoniga berilgan rasmiy sharhda afu etilganlarning ikki nafarini oltmish yoshdan oshganlar besh nafarini ayollar shuningdek yigirma uch nafarini taqiqlangan tashkilotlar faoliyatida qatnashgan fuqarolar tashkil etadi qozog'istonning iste'foga chiqqan prezidenti nursulton nazarboyevning to'ng'ich qizi darig'a nazarboyeva mamlakat parlamentining yuqori palatasi senat raisi etib saylandi qozog'istonni o'ttiz yil mobaynida boshqargan yetmish to'qqiz yashar nazarboyev o'n to'qqizinchi mart kuni xalqqa qilgan jonli telemurojaatida iste'foga chiqqanini bildirgan edi bu orada qozog'iston konstitutsiyasiga binoan senatning raisi qasim jomart to'qayev yigirmanchi mart kuni vaqtincha prezident sifatida qasimatga keltirildi konstitutsiyaga muvofiq senat raisi amaldagi prezident o'z vazifasini bajarolmay qolganida yoki iste'fo berganida navbatdagi saylovga qadar prezident vakolatini bajarib turadi to'qayev ikki ming yigirmanchi yilga qadar prezident vazifasini bajaradi yangi prezident nazarboyevni na qozog'istonning abadiy elboshchisi millat otasi qatorida sifatladi hamda uning nomini abadiylashtirish yo'nalishida qilinadigan ishlarni sanab o'tdi vazirlar mahkamasi aholining ijtimoiy himoyalanmagan qismiga mo'ljallangan va davlat strategik zaxirasini shakllantirishga qaratilgan holda olib borilgan paxta yog'ining narxini muvofiqlashtirish amaliyotidan voz kechdi adliya vazirligining bildirishicha bundan buyon paxta yog'idan tashqari sheluxa chigit shiroti narxlari ham davlat tomonidan tartibga solinmaydi mazkur mahsulot turlariga narxlarni liberallashtirish taklifi hukumatga ikki ming o'n sakkizinchi yil dekabrida moliya vazirligi tomonidan kiritilgan edi toshkentda yigirma uchinchi martdan isitish mavsumini yakuniga yetkazish bo'yicha ishlar boshlanadi bu haqda poytaxt ma'muriyati matbuot xizmati xabar qildi qaror issiq ob havo kuzatilayotgani munosabati bilan qabul qilingan isitish mavsumi o'n oltinchi oktyabrda boshlangan edi o'tgan yili isitish mavsumini yakunlash ishlari yigirma oltinchi martdan boshlangan norvegiya fanlar akademiyasi birinchi marta ayol kishini matematika bo'yicha abel mukofoti bilan taqdirladi joriy yilgi mukofot amerikalik professor ayol karen ulenbekka berildi norvegiya fanlar akademiyasining bildirishicha ulenbekning ilmiy izlanishlari keyingi qirq yil mobaynida geometriya matematik analiz va matematik fizikaning rivojlanishiga ulkan hissa qo'shdi abel mukofoti ikki ming uchinchi yilda joriy etilgan norvegiyalik matematik nils henrik abel nomi berilgan mazkur mukofot matematika sohasida jahondagi eng nufuzli mukofotdir uning pul miqdori olti million shved kronasi ya'ni taxmiban yetti yuz ellik ming dollarni tashkil qiladi abel mukofoti nobel mukofotiga tenglashtiriladi chunki nobel mukofoti matematika sohasi uchun berilmaydi karen ulenbekni taqdirlash marosimi osloda yigirma birinchi may kuni o'tkaziladi ulenbek texas universitetining matematika professoridir karen ulenbek zamonaviy geometrik analiz fanining asoschisidir xabarlar bilan tanishdingiz boshqa yangiliklar ozodlik org saytida ozod video bizning video lavhalarimizni ozodlik veb sahifasida hamda youtube odnoklassniki facebook va instagram ijtimoiy tarmoqlarida tomosha qiling ozodlik radiosi hodisa andijon tumani istirohat bog'ida o'n olti yoshli bola arg'imchoqdan yiqilib o'ldi voqea guvohlarining ozodlikka aytishicha hodisa o'n yettinchi mart kuni tuman hokimi ishtirokida navro'z bayrami tantanalari bo'layotgan paytda ro'y bergan tafsilotlar bilan hurmat bobojon andijon tumanining chuvama qishlog'idan bo'lgan o'n olti yoshli bola arg'imchoqdan yiqilib o'lgani to'g'risida voqea guvohlaridan biri ozodlikka bunday dedi hokimimiz ulug'bek isamiddinov navro'z bayramiga bog'da tadbir o'tkazayotgandi soat beshlar atrofida bo'ldi bu uch to'rtta bola arg'imchoqda uchayotganida ulardan biri yiqilib tushdi yiqilganidan so'ng boshini ko'tarishi bilan haligi arg'imchoq ortga qaytib kelib qattiq zarba bilan bolani boshini chanog'ini ochib yubordi bola shu yerda o'ldi dedi voqea guvohi andijon tumani madaniyat bo'limi rahbari xolida xotamova ozodlik savoliga javoban bolaning o'limini baxtsiz hodisa deb atadi xotamovaga ko'ra istirohat bog'idagi arg'imchoq xavfsizlik qoidalariga to'la rioya etilgan holda o'rnatilgan va o'tgan yil mart oyida texnik ko'rikdan ham o'tkazilgan bo'lgan nimasini an shu nimadan keyin soat uch to'rtdan <laughs> keyin o'ynayapti va shu tepasiga chiqib o'zi uchib qo'limni ham qo'yib olib uch olmayman deb shu uch to'rtta bolar mana shunaqa qilib uchib tushib ketdi deb eshitdik u arg'umchoq xavfsizlik qoidalariga asosan qo'yilgan o'rnatilganmi ha hammasini qilishgan ekan surishtirib nima qildik o'hganli ikki ming o'n sakkizinchi yili mart oyidan ikki ming o'n to'qqizinchi yil mart oyigacha test o'tgan ekan u o'zi arg'amchiq ko'rikdan ha ko'rikdan o'tkazilgan ekan lekin isga o'zi nima qilayotgan ekan u bolalar hodisa ro'y bergan istirohat bog'i andijon tumani ichki ishlar bo'limi binosi ro'parasida joylashgan andijon tumani ichki ishlar bo'limi mulozimi hodisa yuzasidan surishtiruv olib borilayotgani lekin bu haqida hech narsa aytolmasligini bildirdi ozodlik halok bo'lgan bola andijon tumani chuva qishlog'idan bo'lgan o'n olti yoshli o sh ekanini aniqladi bolaning qarindoshlari voqea yuzasidan gapirishni istashmadi o'zbekiston istirohat bog'larida andijondagi kabi fojialar uchrab turadi o'tgan yilning may oyida o'n bir yoshli bola toshkentning anhor lokomotiv ko'ngil ochar bog'idagi osmonopar attraksionida uchayotib hushini yo'qotib o'lgan edi o'tgan oy esa samarqand viloyati urgut tumanida yetti yoshli qizcha bog'cha hududidagi arg'imchoqdan yiqilib o'lgani haqida ozodlik xabar bergandi ozodlik radiosi hodisa farg'ona viloyati işte rishton tumani markazida g'ayriqonuniy ochilgan xususiy bog'chalardan birida ikki yashar qizchani to'rtinchi mart kuni zo'rlaganlikda gumonlanib shu bog'cha egasining o'n olti yashar o'g'li qamoqqa olindi tuman ichki ishlar mulozimi bu holat bilan farg'ona viloyati prokuraturasi shug'ullanayotganini aytdi tafsilotlar bilan men sadiriddin ashur rishton tumani markazidagi xususiy bog'chalardan birida ikki yashar qizchaning zo'rlangani haqida o'n to'qqizinchi mart kuni ismi sir qolishini so'ragan rishtonliklardan biri ozodlikka xabar berdi qizchani zo'rlagan bola farg'ona viloyati rishton tumani rishton shahridagi maktablardan birining to'qqizinchi sinf o'quvchisi yigitchaning onasi uyida xususiy bog'cha ochgan zo'rlangan qizcha ham shu uy bog'chaning tarbiyalanuvchisi bo'lgan yigitchaning onasi bolalarni o'g'liga ishonib o'zi o'tirishga ketgan onasi kelguncha bola ikki yoshli qizchaning nomusiga tegishi oqibatida qizcha rayon kasalxonasining reanimatsiya bo'limiga yotqizilgan dedi qizaloq yashaydigan mahalla faollaridan biri ozodlik gaplashgan rishtonliklar qizaloqning aynan qaysi shaklda zo'rlangani tasirotlaridan bexabarliklarini bildirdi hozircha bu voqea ortidan tibbiy ekspertiza o'tkazilgan o'tkazilmagani o'tkazilgan bo'lsa uning qanday xulosaga kelgani haqida ozodlik ixtiyorida ma'lumot yo'q rishton tumani maktabgacha ta'lim bo'limi boshlig'i avazjon g'aniyev shunday voqea bo'lganini tasdiqlar ekan bu bog'cha noqonuniy faoliyat olib borganini aytdi bu voqeadan xabarim bor biz o'sha kuni u joyga borib holatni o'rgandik ma'lum bo'lishicha bog'chaning egasi o'zi noqonuniy yasl ochib olib ma'lum bir miqdorda pul evaziga bolalarni qarar ekan mening eshitishimcha u opaning o'g'li o'sha kuni qamoqqa olinib farg'onaga olib ketilgan ekan qizcha zo'rlanganmi yoki yo'qmi bu ishni o'rganayotgan huquq idoralari javob berishadi dedi mahalliy mulozim rishton tumani ichki ishlar bo'limining o'zini tanishtirmagan mulozim bu ish bilan viloyat prokuraturasi shug'ullanayotganini aytdi rishtonlik inson huquqi faoli va o'qituvchi bahodir elboyev ham bu voqea yuzasidan mustaqil tekshirish o'tkazganini aytar ekan aniq ma'lumot olishning mushkulligini ta'kidladi ozodlik hozircha qizaloqning o'lik tirikligi haqida aniq ma'lumotga ega emas ayrim rishtonliklar uning nobud bo'lganini bildirgan bo'lsa mahalliy mulozimlar uni farg'onaga olib ketilgani bois bu haqida aniq ma'lumotga ega emasliklarini aytdilar zo'rlashda gumonlanayotgan yigit o'qiydigan maktab direktori esa ozodlik bilan suhbatda voqea tafsilotlarini bekitishga urindi nima qilasiz kavlashtir bu ishlarning hammasi tinchigan degan direktor aloqani uzib qo'ydi ozodlik hozircha prokuratura rasmiylaridan bu voqea tafsilotlari bo'yicha rasmiy ma'lumot olishga muvaffaq bo'lmadi eksklyuziv xabarlar <laughs> radio eshittirish foto va video lavhalarni kundalik ravishda mobilingizda kuzatishni istasangiz bizni telegram ilovasida bir so'z bilan ozodlik kanali deb qidiring ozodlik radiosi rasmiy bayonot qozog'istonning ikkinchi prezidenti qasamyodga keltirildi ostona nomi nursultonga o'zgartiriladigan bo'ldi mavzu tafsilotlari bilan men elmurod tanishtiraman qozog'iston senati raisi qosim jomart to'qayev yigirmanchi mart kuni vaqtincha prezident sifatida qasamyod keltirdi Kazakhstan. президентінің өзіме жүктелген мәртебелі міндетін адал атқаруға салтанатты түрде ант етемін to'qayevni qasamyodga keltirish marosimi qozoq parlamenti palatalarining qo'shma yig'ilishida mahalliy vaqt bilan soat o'n ikkida o'tkazildi qozog'istonni o'ttiz yil mobaynida boshqargan yetmish to'qqiz yashar nazarboyev o'n to'qqizinchi mart kuni xalqqa qilgan jonli telemurojaatida iste'foga chiqqanini bildirgan edi я принял непростое для себя решение сложить с себя полномочия президента республики казахстан nazarboyev o'z iste'fosi haqida bayonot berar ekan to'qayevni qozog'istonni boshqarish uchun biz ishonch bildirgan odam deb atagan qosim jomart to'qayev prezident sifatida qasamyodga keltirilganidan so'ng so'zlagan nutqini nursulton nazarboyevni alqashga bag'ishladi наша столица должна носить имя нашего президента poytaxtimiz prezidentimiz nomi bilan nursulton deb atalishi lozim mamlakatimiz poytaxtida qozog'istonning birinchi prezidenti sharafiga monument o'rnatiladi barcha shahar va viloyat markazlarining asosiy ko'chalariga nursulton abishevich nazarboyev nomi beriladi men elboshimiz mamlakatimizning eng oliy mukofoti xalq qahramoni unvoniga munosib deb hisoblayman uning suratlari davlat va boshqa barcha muassasalarda davlat ramzi sifatida saqlanib qolinadi parlament qabul qilgan qonunga asosan nursulton abishovich nazarboyev umrbod va yagona elboshi millat otasi bo'lib qoladi dedi qosim jomart to'qayev va nutqi so'ngida nazarboyevga xalq qahramoni unvonini guldiroz qarsaklar ostida topshirdi nazarboyev bundan tashqari nur oton partiyasi liderligini xavfsizlik kengashi raisi hamda faxriy senator lavozimini o'zida saqlab qoldi oltmish besh yoshli qosim jomart to'qayev qozog'iston tashqi ishlar vaziri bosh vazir lavozimlarida ishlagan moskva xalqaro aloqalar davlat institutini bitirgan to'qayev bmt bosh kotibining o'rinbosari bmtning yevropa vakolatxonasi rahbari bo'lgan u qozoq rus ingliz fransuz va xitoy tillarini biladi oltmish besh yoshli qosim jomart to'qayev hayotining qirq uch yilini siyosatga bag'ishlagan ikki ming o'n uchinchi yilda u qozog'iston senatining raisi lavozimiga saylangan edi qozog'istonda qosim jomart to'qayev nazarboyevning eng sodiq tarafdori sifatida tilga olinadi qosim jo'mart to'qayev nazarboyevning prezidentlik muddati yakunlanadigan ikki ming yigirmanchi yilga qadar prezident vazifasini bajaradi qozog'istonlik siyosatchilar nazarboyev iste'foga ketgan bo'lsa ham qozog'iston siyosatida uning ta'siri saqlanib qolinishini aytmoqdalar nukusda ustiga qaynoq kompot to'kilgan bog'cha oshpazi kasalxonada vafot etdi qarshi tumani hokimi o'qituvchilarni darsni tashlab hokimiyatning xizmatiga yollaganidan shikoyat keldi man hokimni topshirig'ini navbat novbat qo'yapmanda bir birkun hukumat paxta yog'i narxini nazorat qilishdan voz kechdi bundan buyon yog' bozor narxida sotiladi yoqudistonda muhojirlarga hujum qilishda ayblangan bir guruh odam qo'lga olindi qozog'istonning ikkinchi prezidenti qasamyodga keltirildi ostona nomini nursultonga o'zgartirish taklifi qabul qilindi albattaki bu tarixiy voqea butun g'arb dunyosi matbuoti olqishlayapti albatta shuningdek mintaqa va xalqaro hayot yangiliklari bugungi dasturimizda bu ozodlik radiosi ozodlik eshittirishlarini youtube ham tinglash mumkin kundalik eshittirishlarimizni lotinda ozodlik radiosi deb qidiring eslab qoling bizni youtubeda eshitsangiz vaqtingizni tejaysiz kundalik lavhalar alohida alohida joylashtirib boriladi youtube nuqta com ozodlik radiosi ozodlik radiosi inson huquqlari qarshi tumani hokimi sektor rahbari bo'lgan hududlardagi maktab o'qituvchilari har kuni hokimlikka chaqirtirilib kompyuterda aholini ro'yxatga olish ishlariga majburlanmoqda bu haqda ozodlikka shikoyat qilgan o'qituvchilarning aytishlaricha ular darslarni tashlab ketishga va kun bo'yi hokimiyatda qolib ishlashga majbur bo'lmoqda maktab direktori hokimning buyrug'i bilan o'qituvchilarni hokimlikka yuborishga majbur ekanligini tan oldi tafsilotlar bilan men sadriddin ashur qarshi tumanidagi maktablardan birida ishlaydigan ishdan haydalishdan cho'chib ismi sir qolishini so'ragan o'qituvchilardan birining aytishicha aksariyat maktablarning o'qituvchilari hokimlik binosida o'z vazifasidan tashqari ishga majburlanmoqda maktablar o'qituvchilari qarshi tumani hokimligiga kompyuterda aholini ro'yxatga yozishga olib ketilyapti darslar qolib ketyapti o'quvchilar o'z holiga tashlab qo'yilgan prezidentimiz o'qituvchilarni o'z vazifasidan tashqari ishlarga jalb qilishni tanqid qilib turgan hukumat qarorlari qabul qilinib turgan bir paytda hali ham hokimlar o'qituvchilarni tinch qo'yishmayapti dedi o'qituvchilardan biri ismi sir qolishini so'ragan o'ttiz sakkizinchi um ta'lim maktabi o'qituvchisining ozodlikka aytishicha ular o'z haqlarini talab qilgani bilan direktor urush janjal qilib baribir hokimlikka yuboryapti o'qituvchilar darslarini tashlab ketgisi kelmaydi lekin direktor hokimning buyrug'i deb majbur qilyapti o'zimiz yonimizdan yo'l yo'lkira qilib borib kelyapmiz darslarimiz esa qolib ketyapti deydi o'qituvchi qarshi tumanidagi o'ttiz sakkizinchi maktab direktori xoliyor shodmonov ozodlik bilan suhbatda o'qituvchilarni hokimning buyrug'i bilan jo'natishga majbur bo'layotganini aytdi u aka tuman hokimini bilan qilyapman ma sakkizta o'nta maktabni o'qituvchilari uh, bilan aytyapti kunli mana bu tuman ala tuman hokimi keyin prokuror to'rtta sektor borka boya sektorda navbat navbat har maktabdam hmm, işte bittadan o'qituvchi olgan nechta o'qituvchi boryapti sizda bitta boryapti har kuni bitta navbat novbat qo'yganmanda har kuni bitta odam qo'ymayman navbat novbat qo'yyapmanda bir kun bir kun deydi maktab direktori qarshi tumani xalq ta'limi bo'limi mudiri meli boqiyev ishga tayinlanganiga yigirma kun bo'lganini ta'kidlar ekan bunday holatlar bo'lgan bo'lsa unga barham berishini aytdi meni xabarim sizino qilmagan bo'la bunday narsa yo'q ekan bu endi manki saylov masalasida haqiqatdan ham mana saylovga aholini ro'yxatga olinganga kompyuterda tushunadigan tushunmaydigan bor <laughs> deb shu berilgan ekan hech qanday buni darsga ham xalaqit qilgani yo'q ekan hech qanday majburiy bu u bu degan narsa yo'q to'g'ri endi bu saylov endi mana bilasiz o'zi ham tayyorgarlik bshqa bu ertaga siyosiy jarayon dedi qarshi tumani xalq ta'lim bo'limi mudiri meli boqiyev qarshi tumani hokimi g'ayrat begaliyev qabulxonasining telefoni kun davomida javob bermagani uchun bu masalaga munosabat olishning imkoni bo'lmadi ozodlik radiosi jurnalistik surishtiruv o'n to'qqizinchi mart kuni nukus shahar shoshilinch tez tibbiy yordam kasalxonasida bolalar bog'chasi oshpazi gulchehra raimova bundan bir hafta oldin olgan kuyish jarohatidan vafot etdi tafsilotlar bilan sarvar usmon gulchehra hamkasblarining aytishicha o'n ikkinchi mart kuni ish joyi yigirma yettinchi bolalar bog'chasining oshxonasida ustiga qaynayotgan kompot to'kilib kuygan bu voqeada yana bir oshpaz ayol ham kuygan nukus shahar xalq ta'limi bo'limi rahbariyati ikki oshpaz ayolning bog'cha oshxonasida kuyganini rad etdi gulchehra raimovani davolagan vrach marhumning ukasi unga opasi uyda kuyganini aytganini bildirdi ikki farzandning onasi o'ttiz olti yashar gulchehra raimovaning o'n to'qqizinchi mart tongida vafot etgani marhuma o'z hamkasbi qirq ikki yashar gulbarchin xo'jalipesova bilan birga ish joyida yigirma yettinchi bolalar bog'chasining oshxonasida o'n ikkinchi mart kuni kuyib qolgani to'g'risida nukusdagi boshqa bog'chada ishlaydigan ayol ismi aytilmasligi sharti bilan xabar qildi voqea to'g'risida ozodlikka xabar berayotganini izohlar ekan ayol yigirma yettinchi bog'chadagi vaziyatni bilaman oshpazlar ish joyida kuyganini bosdi bosdi qilib yuborishlari mumkinligidan tashvishlanyapman dedi nukus shahar xalq ta'limi bo'limi rahbariyati vakili dastlab oshpaz ayolning vafot etganidan xabardorligini bildirish bilan cheklandi voqea ish joyida bo'lgani aytilayotganini eshitganidan so'ng agar ish joyida bo'lgan bo'lsa men bilishim kerak edi dedi va və voqeani o'rganishga va'da berdi keyingi muloqot chog'ida mulozima menga ayolning o'z uyida kuyganini aytishdi dedi bog'cha mudirasi va kuygan oshpazlarning bevosita rahbari telefon qo'ng'iroqlariga javob bermayotganini mulozima ularning marhum xonadonida ekanliklari bilan izohladi nukus shahar shoshilinch tez tibbiy yordam kasalxonasining kuyish jarohatlari bo'limi vrachiga ko'ra gulchehra raimova kasalxonaga o'n ikkinchi mart kuni ertalab soat to'qqizlarda tanasining o'ttiz besh foizi kuyishi oqibatida tushgan davolash jarayonida kuyishdan zaharlanishdan tashqari pnevmoniyasi ushlab qolib inkubatsiya qildi va so'nggi ikki sutkada komada bo'ldi va o'n to'qqizinchi mart ertalab joni uzildi vrachning aytishicha gulchehra raimova unga o'z uyida kompot qaynatayotib kuyganini aytgan xuddi shunday gapni unga gulchehraning ukasi ham aytganini aytdi vrach uyda shu qadar kuyib qoladigan darajada kompot qaynatadilarmi deb hayron ham bo'ldim dedi vrach kuyish jarohatlari bo'limi vrachi o'n uchinchi mart ertalab soat o'ndan besh minut o'tganda yetmish yettinchi yilda tug'ilgan gulbarchin xo'jali xo'jalipesova ham kasalxonaga kuyish jarohati bilan kelganini u gulchehra raimova bilan birga kuyganini aytganini bildirdi vrachga ko'ra gulbarchin tanasining olti foizi kuygan shundan ikki foizi chuqur kuyish jarohati edi xo'sh <laughs> gulchehra raimova va gulbarchin xo'jalipesova uyda kuyganmi yoki ish joyida kuyganmi bu savolga javob topish jarayonida gulbarchin xo'jalipesova bilan ham gulchehra raimovaning aza tutayotgan yaqinlari bilan ham bog'lana olmadik biroq yigirma yettinchi bog'chaning 3 xodimasi bilan bog'landik ismi aytilmasligi sharti bilan gapirgan xodimalarning birinchisi o'sha kuni ishda işte bo'lmagani biroq oshpaz ayollar bog'chaning oshxonasida kuyganini boshqa hamkasblari aytganini bildirdi ikkinchi xodima voqea yuz bergan kun o'n ikkinchi martda ish joyida bo'lgani biroq ishi oshxonaga kirish bilan bog'liq bo'lmagani uchun oshpaz ayollarning kuyganini o'z ko'zi bilan ko'rmaganini aytarkan shunday voqea bo'lganiga dalil bo'la oladigan bir necha detalni aytib berdi ozodlik xodimaning kimligini sir saqlash uchun u aytgan detallarni keltira olmaydi va nihoyat ozodlik muxbiri yigirma yettinchi bog'cha tibbiy xizmatchisi bilan ham bog'landi hamshira savolni eshitgach aloqani uzib qo'ydi oshpaz ayol gurchehra raimova o'n to'qqizinchi mart kuni dafn etildi dasturlarimizni ozodlik nuqta org sayti ozodlikning youtubedagi sahifasi android va apple telefonlari uchun ushlangan ilovalarimizda onlayn tinglashingiz mumkin o'zbekiston va dunyo yangiliklarini ozodlikda kuzating o'zbekiston va qo'shnilar qirg'iz tojik chegarasida o'n uchinchi o'n to'rtinchi mart kuni odamlar o'limiga sabab bo'lgan nizo ortidan vaziyatni barqarorlashtirish yuzasidan boshlangan ikki davlat hukumatlarining muzokaralari yakunlandi mavzu tafsilotlari bilan mikrofon oldida men sherzod qirg'iziston va tojikiston chegarasidagi nizodan so'ng yuzaga kelgan vaziyatni yumshatishga qaratilgan muzokaralar o'n to'rtinchi mart kuni boshlangan edi ikki davlat bosh vazirlarining o'rinbosarlari darajasida o'tkazilgan uchrashuv to'rt kun davom etdi va o'n sakkizinchi mart kuni kechga yaqin yakunlandi o'n uchinchi mart kuni boshlangan nizo paytida qirg'izistonliklar tojikistonning voruh anklavi yo'lini tojikistonliklar esa aqsay tandiq yo'lini to'sib qo'ygan edilar so'zlashuvlar natijasida bu yo'llar ochiladigan bo'ldi дорога она будет уже сегодня будет открыта yo'llar bugun ochiladi va hech qanday postlar bo'lmaydi ikki mamlakat fuqarolari ham to'siqlarsiz o'taverishadi fuqarolar uchun zarur bo'lgan yo'llar qurilishini davom ettirishga kelishdik самое главное что мы достигли в asosiysi o'zaro tushunib manfaatlarni hisobga olib bir qarorga keldik dedi qirg'iziston bosh vaziri o'rinbosari jenish razaqov tomonlar mojaroning chiqishiga sabab bo'lgan aybdorlarni topishga jabrlanganlarga keltirilgan zararni birgalikda to'lab berish borasida bir qarorga keldilarрвэто то <laughs> чтомыу biz prokuraturaga aybdorlarni topishni topshirdik negaki odamlar o'ldi har birining orqasida uchtadan bolasi qoldi bu achinarli holat kelajakda bunday ishlar qaytalanmasligi kerak shu sababli aybdorlar topiladi va jazolanadi dedi tojikiston bosh vaziri o'rinbosari azim ibrohim o'n uchinchi o'n to'rtinchi martda qirg'izistonning aqsay va tojikistonning mehnatobod qishlog'i yashovchilari o'rtasida aqsay tandiq yo'lining qurilishi yuzasidan nizo chiqqan natijada bir necha odam jabrlangan o'n uchinchi o'n to'rtinchi mart kunlari qirg'iz tojik chegarasida chiqqan nizo paytida otilgan o'qlardan tojikistonning ikki fuqarosi rafoviddin teshayev va husayin hakimov halok bo'ldi qirg'iziston tomoni esa uch fuqaro o'qotar quroldan yaralanib kasalxonaga yotqizilganini bildirgan bundan tashqari har ikki tomondan bittadan uy va avtomashina yoqib yuborilgani ham aytilgan qirg'iziston bosh prokuraturasining ma'lum qilishicha qirg'iz tojik chegarasida o'n uchinchi o'n to'rtinchi mart kuni sodir bo'lgan voqealar bo'yicha yettita jinoiy ish qo'zg'atildi ma'lum bo'lishicha jinoyat ishlari ommaviy tartibsizlik qaroqchilik milliy nafrat tufayli tahdid qilish kabi moddalar bo'yicha qo'zg'atilgan tergovni tojikiston va qirg'iziston o'rtasida hamkorlikda tuzilgan qo'shma tergov guruhi olib boradi ozodlik radiosi hodisa o'sh qirg'inida ayblanib umrbod qamalgan azimjon asqarov to'qqiz yildan so'ng qamoqxonaga ko'chirildi mavzu tafsilotlari bilan men elmurod tanishtiraman o'sh voqealarida ayblanib umrbod qamoq jazosiga hukm qilingan huquq faoli azimjon asqarov bishkekdagi birinchi sonli tergov izolyatoridan so'quluq tumani yangi yer qishlog'ida joylashgan o'n to'qqizinchi qamoqxonaga ko'chirildi jazoni o'tash bosh boshqarmasi rasmiy vakili eleanora sabatarovaning aytishicha azimjon asqarovning tergov izolyatoridan qamoqxonaga ko'chirilishiga sud hukmlarining o'z kuchida qoldirilgani sabab bo'lgan он тогузунчу мекемеге которулган могул он үчүндө ал баягы asqarov o'n uchinchi mart kuni o'n to'qqizinchi qamoqxonaga ko'chirilgan oliy sud unga nisbatan chiqarilgan quyi sud qarorlarini o'z kuchida qoldirgan mekama atayin umr bo'yi sudlganlrn o'n to'qqizinchi qamoqxona esa umrbod qamoq jazosiga hukm qilinganlar uchun maxsus qurilgan u yerda xalqaro talablarga muvofiq barcha sharoitlar bor dedi sabatarova jalalobodlik huquq faoli azimjon asqarov xalqaro hamjamiyat tomonidan ikki ming o'ninchi yilgi o'sh qirg'ini deb baholangan voqea paytida bozorqo'rg'on tumanida qonli voqealarni uyushtirganlikda ayblanib ikki ming o'ninchi yilda umrbod qamoq jazosiga hukm qilingan xalqaro jamoatchilik qirg'iziston hukumatini huquq faolini ozod etishga chaqirib keladi ikki ming o'n oltinchi yil aprelida bmt qirg'iziston asqarovni ozod qilishi kerakligi to'g'risida qaror qabul qilgach oliy sud bu ishni qayta ko'rib chiqish uchun chuy viloyat sudiga jo'natgan ikki ming o'n yettinchi yilning yanvarida chuy viloyat sudi asqarov ishini to'rt oy davom qayta ko'rib chiqib unga nisbatan chiqarilgan umrbod qamoq jazosini o'zgarishsiz qoldirgan bu hukm ko'plab xalqaro tashkilotlar jumladan bmtning tashvishiga sabab bo'lgan edi human rights watch jurnalistlarni himoya qilish qo'mitasi kabi xalqaro tashkilotlar yevropa ittifoqi va qo'shma shtatlar asqarovga nisbatan jinoyat ishi soxtalashtirilganiga ishonilishini bildirganlar azimjon asqarovga ikki ming o'n beshinchi yili aqsh davlat departamentining inson huquqlari faoli mukofoti topshirilgan shundan so'ng bishkek hukumati norozilik sifatida vashington bilan imzolangan o'zaro hamkorlik shartnomasini bekor qilgan edi ikki ming o'ninchi yildagi o'sh voqealarida besh yuzga yaqin odam halok bo'lgan ikki mingdan ortiq odam yaralangan va minglab uylar yondirib yuborilgan rasmiy ma'lumotlarga ko'ra qurbon bo'lganlardan ikki yuz to'qson besh nafarini ya'ni yetmish foizini o'zbeklar bir yuz yigirma uch nafarini yoki yigirma to'qqiz foizdan ortiqrog'ini qirg'izlar tashkil qilgan shuningdek iyun voqealari paytida bir rus bir pokistonlik va bir uyg'ur ham nobud bo'lgan ikki ming o'ninchi yil iyun voqealari bo'yicha hozirga qadar besh yuz qirq besh kishi jinoiy javobgarlikka tortilgan ulardan to'rt <laughs> yuz nafari o'zbek bir <laughs> yuz o'ttiz uch nafari qirg'iz va sakkiz nafari boshqa millat vakillaridir <laughs> qurultoy eshittirishi siyosiy muammolar borasida ekspert va kuzatuvchilarning davra suhbatidir mamlakat ichkarisi va tashqaridagi tahlilchilarning efirda to'qnashgan fikrlari qurultoyda siyosiy muammolar yechimini biz bilan birgalikda muhokama qiling ozodlik to'lqinlarida siz o'zbekiston markaziy osiyo va dunyoda bo'layotgan voqealar rivojini biz bilan birga kuzatishda davom eting xayrli kun